Kitob o'qib avtomobil yutib olish imkonini taqdim etib kelayotgan yosh kitobxon tanlovi millionlab yoshlar orasida ommalashib, ularni kitob mutolaasiga alohida mehr qo'yishlariga sabab bo'lib kelmoqda. Bu yil tanlovning respublika bosqichi Toshkent viloyatida o'tkazildi. Qiziqarli kechgan jarayonlar yakunlanib, g'oliblar nomi aniqlandi. Taqdirlash marosimida ishtirok etgan muxbirimiz Anjela Xushboqova tafsilotlar bilan. Kitobxon millatni shakllantirish davlat siyosatining ustuvor vazifalaridan biri. Shu maqsadda an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan yosh kitobxon tanlovining bu yilgi mavsumi yakunlandi. Toshkent viloyati Bekobod tumanida o'tkazilgan musobaqa shiddatli kechdi. 4 kun davomida finalga yetib kelgan 42 nafar kitobxon 5 ta shart asosida yillar davomida olgan bilimlarini sinovdan o'tkazdi. Yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichi o'z nihoyasiga yetdi. G'olib va sovrindorlar esa munosib taqdirlandi. Yosh kitobxon respublika tanlovining final bosqichi murosasiz va bahslarga bo'y o'tdi. Unda 10-14 yosh toifasi bo'yicha faxrli birinchi o'rinni Buxoro viloyati kitobxoni qo'lga kiritdi. 368.7 ball. 15-19 yosh toifasida musobaqaning oltin medali esa Jizzax viloyati vakiliga nasib etdi. 20-30 yosh toifasida tanlovning bosh sovrini BYD avtomobili Surxondaryo viloyatiga yo'l oladigan bo'ldi. Juda ham hayajondaman. Hayajonimni biror bir so'z bilan ifodalashga to'g'risi ojizman. Kutmagandik. Bu yilgi yosh kitobxon tanlovi bir sirli hodisalarga, sirli kutilmagan holatlarga juda ham boy bo'ldi. Chunki natijalar eng oxirida e'lon qilindi. Biz intizorlik bilan kutdik. Allohga behisob shukrlar aytamiz. Farzona, ichingizda nimalar his qilyapsiz? Mana g'olib bo'ldingiz. Juda ham xursandman. Men Vaydini otajonimga sovg'a qilaman. Ikkinchi o'rinim juda ham kuchli kitobxon edi va men 1.7 ball bilan birinchi o'rin olishga muvaffaq bo'ldim. Juda ham xursandman, kutmagandim. 15-19 yosh toifasiga g'olibimiz Abdug'afforov Jasurbek endi BYD Chazor elektromobili Jizzax sari yo'l oladi. Jasurbek, taassurotlaringiz qanaqa? Taassurotlarim albatta ajoyib, chunki bu yerda yosh kitobxon tanlovida g'olib bo'lib prezident sovrini elektromobilni qo'lga kiritish albatta orzum edi. Buning uchun harakat qildim. 1 yil davomida kitoblarni o'qidim va mehnatimizning samarasini bugun ko'rib turibmiz. 20-30 yosh toifasidagi g'olibimiz yonimda turibdilar. Ular yosh kitobxon, haqiqiy kitobxon ekanliklarini isbotladi. Ular ish faoliyati, farzand tarbiyasi bilan mana shuncha kitob mutolaa qilib, bugun faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Shu vaqtga qadar necha marta ishtirok etdingiz tanlovda? O'zi aslida 3-4 yildan beri tayyorlanib kelaman va respublikaga ikkinchi bora chiqishim. Birinchi bora 2023-yilda chiqqan edim va unda faxrli 3-o'rinni qo'lga kiritib, ortga qaytgandim va o'shanda juda afsuslangandim. Birinchi o'rin bo'lmaganiga. Mana bugun mana shu baxtga muyassar bo'ldim. Haydovchilik guvohnomangiz bormi? Yo'q, hozircha haydashni ham bilmayman. Elektromobilni endi kim haydaydi? Xudo xohlasa otajonimga bermoqchiman. G'olib va sovrindorlarimizning yuzidagi samimiy quvonch, ota-onalar hamda ustozlarning ko'zidagi cheksiz faxr, bularning barchasi davlatimiz rahbarining yoshlarga bildirgan yuksak ishonchi va yaratib bergan ulkan imkoniyatlari samarasidir. Anjela Xushboqova, Jamshid Jo'raboyev, yoshlar.